Akalar, mana klaviaturani ham ko'ringlar yonishini. Juda ham ajoyib yonar ekan. Hop, podsvetkalarini bitta-bitta bila-bila ko'ramiz. Oylanda hech xil yonyapti. Bu yerda yana bunaqa o'ynab turadiganlari bor ekan. RGB ekan, RGB emas ekan. Lekin juda ham mana shunaqa mini variantda, albatta kursorlari bor. Bu yerda delete peletlari ham bor. Namloq yo'q ekan xolos. Zo'r narsa ekan akalar. Korobkasi mana shunaqa. Endi bizda qo'lasidan bor ekan. Mana shu holati. Yaxshi narsa ekan akalar. Narxi ham zo'r chiqqan, $24 narx chiqarib qo'ydik. Mexanik klaviatura iMaster GK300 degan modeli. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol do'konimizga kelib, ko'rib, tekshirib olib ketishingiz mumkin. Kelaverasizlar akalar.